Mana buni qaranglar. Kallani chiroyliligini qaranglar. Bu anaqami, гребать qiladimi bu? Nima mana bunaqa qilyapsiz? Гребун ham, o'yinchi ham. Buni bolalari. Mana bolasi. Ha, ushlabdimi? Bu necha yil bo'ldi bolasiga? 2 yildan oshdi. Buni ham kallasi chiroyli. Yana bir sal, yana bir 4-5 yildan keyin otasiga yaqinlashadida bular. Bular uchirganmisiz? Bu qattiq uchirganman, tushirolmaganman, tomni qarab qo'ygan. Kresdan tushmasin. Чубатый bo'lmaydi mana. Bu nari zo'r ekan lekin, to'g'ri. Mana shu nari olib ketish kerak, to'g'ri. Ko'zlari ham toza ekanda. Bu гребать qiladi. Ha, гребун. O'yinchi. Как раз man bop ekanda. Yaxshi moda bor. Ko'k moda bor, o'sha qo'shamiz mana shunga. Berib yubora olmaysizmi? Man o'rniga boshqa beraman sizga. Bir tiyinga qimmatidan beraman sizga.